qilib yirtib olsam, xullas o'rtalik 99 ming so'mga AirPods 3, xohlasangiz AirPods 2, xohlasangiz AirPods Pro. Xullas o'rtalik luksusli kachisida faqatgina yozug'lari chiqmaydi, qaranglar. Xotiroyingizni o'rtalik AirPodslarimizni hamma telefonlarga ulanadi. Animatsiyasi esa faqatgina iPhone'ga chiqadi, qaranglar. 2 niki. Endi AirPods Pro. AirPods bizlar o'rtalik 99 ming, 100 ming so'm emas, dastavkamiz pulli bo'ladi. Agarda unaqa chixo qo'shsangiz, o'rtalik narxi 15 mingdan, dastavka bepul bo'ladi. Bemalol zakaz beramiz.